Amerikaga kelgan qochqinlarning katta qismi o'z davlatida urush va mojarolar sabab malakali tibbiy xizmat ko'rmagan. Yangi yurtda ular tibbiy ko'rikdan o'tadi, muolaja oladi. Lekin begona til, madaniy va ijtimoiy to'siqlar jarayonni qiyinlashtiradi. Virjiniya shtatining Sharlotsvil shahrida bir guruh shifokorlar aynan qochqinlar bilan shug'ullanadi. Bimal Chxetri Sharlotsvildagi xalqaro oilaviy tibbiy klinikada muntazam ravishda ko'rikdan o'tadi. O'tgan yili Virjiniya universitetiga qarashli kasalxonada unga yangi buyrak qo'yishdi. Qochqinlar lagerida o'lib ketgan bo'lardim, chunki dializ va transplantatsiya uchun sharoit yo'q edi. Chxetri tug'ilgan yurti Butandan bosh olib ketib 20 yil Nepaldagi qochqinlar lagerida yashadi. Taqiblardan to'ygan 110 ming odam kabi mamlakatni tark etdim. Lubna Abbos 6 yil oldin Iroqdan kelganida umurtqasi shikastlangan edi. Ba'zida yura olmasdim. Hozir esa yuraman, ishlayman. Ikki ishda ishlayman. Klinika va Amerikadan barchasi uchun minnatdorman. Xalqaro qochqinlar qo'mitasi yordamida 1998-yildan beri 3 mingdan ziyod qochqin Sharlotsvilga repatriatsiya qilingan. Aksariyati mana shu klinika xizmatidan foydalandi. Uni 15 yil oldin oila terapevti Fern Hook qo'mita bilan hamkorlikda ochgan. Refugees mostly have not had very good health care before they arrived. Qochqinlarning aksariyatiga bu yerga kelishdan oldin yaxshi qarashmagan. Kelib, ko'plarida tibbiy va ruhiy muammolar borligi aniqlandi. Muammolarni tushunishga harakat qilishimiz kerak. Madaniyati, e'tiqodi, olingan tajribalarni hisobga olishimiz lozim. Agar klinika ochsa, kishi ishlarini bir joyning o'zida qilishimiz mumkinligini tushundim. Shifokorlarimiz, sanitarlarimizni maxsus tayyorgarlikdan o'tkazamiz. Ilk qabul paytida tarjimonni taklif qilishib, mijozni yaxshiroq tushunish uchun 1 soat suhbat bo'ladi. Keyingi uchrashuvlarda esa tarjimon telefon orqali xizmat ko'rsatadi. Klinika shifokorlari tashxis qo'yish va muolaja bilan cheklanib qolmaydi. Jismoniy kasalliklarni davolash oson, biroq qon bosimi yuqori yoki profilaktik muolajani talab qiluvchi odamlar bilan ishlash vaqt talab qiladi. Ko'p ayollar umrida mammogramma qildirmagan, bachadondan namuna oldirmagan. Bunday ayollarga jarayonni, uning zaruratini tushuntirib berishimiz kerak. Qochqinlar bilan tushuntirish ishlari ham olib boramiz. Ko'p qochqinlarda uchraydigan ruhiy kasalliklar va klinik tushkunlikni davolash bundan-da qiyin. Ba'zilari urush bo'layotgan mamlakatdan qochgan. Oila a'zolarining ko'z oldida o'ldirilganiga guvoh bo'lishgan, kimdir do'q bo'psa qilinib, qochishga majbur bo'lgan. Bunday odamlarning ruhiy holatini tasavvur qiling. Ular yaxshi uxlolmayotgan, o'tmishdagi voqealar ko'z o'ngidan o'tayotgan, qo'rqinchli manzaralar xayoliga kelayotgan bo'lishi mumkin. Qochqinlarga tibbiy va ruhiy yordam ko'rsatish oson bo'lmasa-da, bunday ish ma'naviy qoniqish keltiradi, dedi shifokorlar. Maqsadimiz jamiyatimizda sog'lom, kuchga to'la odamlar bo'lsin. Hayotlardan qoniqib, mamlakatimiz ravnaqiga hissa qo'sha olsin. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.